Yangi mashina olibsan-a? Biz ham Botir akam bilan shu yangi mashina olishni rejalashtiryapmiz. Ha, bu yangi uy ham olgan. Rosa omadi keldi-da shuni ichimizda. Da, rosa omadi keldi. Da, menga ham shunaqa omad kelganda. Ha, omad. Bandali o'rta sabr tilayman. Seni foyda degani bo'lsa yo'qmi? Ana qo'shnini bolasini qara. Ham o'qiydi, ham ishlaydi. Seni yurishingni qara. Uyga pul olib kiradi u. Bo'ldi, xullas, ishdan bo'shading. Nechi kundan beri kelganing yo'q. Bitta sanmas onasi yurgan. Mana, qolganlar ham yashab yuribdi. Ishlab topgan haqqim-chi? U pulni olginda yo'qol bu yerdan. O'rtoqlar, hammani guvohligida men Oyxonni qo'lini so'ramoqchiman. Oyxon, menga turmushga chiqishga rozimisan? Roziman. Bizni suratga olib qo'y. Bolam, bir narsani har doim yodingda tut. Hammasi tugadi deb o'ylaganingda endi boshlangan bo'ladi aslida.